Ko'klamning boshlanishi dehqon va ziroatchi uchun mavsum yumushlari boshlanganidan dalolat beradi. Chunki ezgu niyat bilan yerga qadalgan urug' ayni shu faslda baravj rivojlanadi. Hosilning cho'g'i baland bo'lishi ham ayni shu kunlarda yerga beriladigan ishlovga bog'liq. Andijonlik fermer ayol Saida Abdullayeva ham hozir ayni ish qaynagan vaqtda. Darvoqa uning dehqonchilikdan boshqa mashg'ulotlar ham bor. Muxbirimiz Gulzira Rustamova va Saida opaning dalasida bo'ldi va o'zini mehnatga chog'lagan tadbirkor ayol bilan suhbatlashdi. Shu yerda Urganchida, mana shu Ulug'nor tumani Urganchida tug'ilib o'sganman. 23 yil bo'ldi shaharga turmushga chiqqanman. Lekin qon tortdi. O'zim qiziqishim bor, uyda o'tira olmayman. Yuragim jo'shib turadi. Dalaga keldim, shu darajaga erishdim-da. Bu yerlarda bunday yurib ketyapsiz, oyog'ingizni tagida manilar ajriq o't bosib, yomon bo'lib yotganligi uchun ko'rmay ilonlar o'rmalab turardi. Voydod deb qochib ketardim. Endilikka kelib hamma yo'q toza, chiroyli bo'lganligi uchun unaqa narsalarni ko'rmay qo'ydim. Ilonlar bilan ham til topishishiga to'g'ri kelgan Saidopa yerdan mehrini uzolmay shahardan kelib changalzorni bog'iga aylantiryapti. Tug'ilib o'sgan maskani yana uni chorladi. Aslida Saidopa qo'li gul chevar, mohir oshpaz, sportchi, hamshira. Bu hunarlarning orasiga ona zamindan oltin undir undirib olishni maqsad qilgan fermerlikni ham qo'shib qo'ydi. Bu yerga kelganimda birinchi navbatda men keldim, kelib qo'qib ketdim yerni ko'rib. Ajriq bosib ketgan qo'rixona ekan. Men sekin-sekin rivojlantirishni boshladim. Men aytdimki, ko'pchilik keldi, janjallashdik, suv bermay qo'yishdi menga. Men aytdimki, men o'zimni o'zim rivojlantiraman. O'zimga shunday ishonch bilan keldimki, men shuni qilaman dedim. Hech kimga qaramayman, shuni qilaman men dedim. Mana qildim, ko'rib turibsiz. Qiyinchiliklarga qaramay ibodatxon obod yerlari fermer xo'jaligi rahbariga aylandi. 16 gektarda g'alla, 6 gektarda baliq hovuz qilishning o'zi bo'lmadi. Ulug'nor tumani hududlaridagi Shahrixon tumani uchun ajratilgan yer maydonlarida Saida Abdullayeva 3 yil tinim bilmay mehnat qildi. Mehnatlar samarasi asta-sekin ko'rinmoqda. 16 gektarda g'allamiz bor. Bu yerda 6 gektarda baliq ko'lim bor. Mana hozir 2 gektar yerga nima qo'yapmiz? Terak ko'chat qo'yapmiz. Shuga nima ekan narsani ko'tarsa shu yerlar. Ko'yki bekib ko'ryapmiz kelajakda. Shu yerlar nimani xohlasa, shu narsani qilmoqchimiz. Yashnab turgan giyoh ham qurib qoladigan darajadagi harorat, ekin parvarishlash uchun suvning tanqisligi bu muammolarga mana endilikda yechim topildi. Shu sababli fermer ayol bu yerlarga g'alladan tashqari ekinlar ekishni niyat qilmoqda. Rejalar tayyor. Bizga o'tta bu tomonda suv yo'q. Bir og'zim gapimni yo'q demadida, keyin bollarini jo'natdi, kelishdi, loyihaga kiritdi, tokdi, asosan bu yerda tok yo'q edi. 30 yil, 20 yil davomida bu yerda tok yo'q. Tanqis mash yerlarga kelmagan. 3 kilometrdan tokni tortib kelishdi-da, mashaga drenaj chiqarib berishdi. Shunchalik sharoit qilib berganligi uchun viloyat hokimiga, suv xo'jaligini boshliqlariga o'z minnatdorchiligimni, xursandchiligimni bildiraman. Yengni shimarib oshni boshlagan Saidopa xirmoniga baraketilab o'z ishchilariga yana qozon osti. Doppidek palov tayyorladi. Yerga urug' qadayotgan ishchilarga kuch tilab, ularni mana shunday doim qo'llab-quvvatlab turadi. Xudo xolasa, shu bug'doyimni qarab turib, o'ylab maqsad qildimki, niyat qildim. Yaxshi uy joylar olaylik, qizimni o'qishga kirgizmoqchiman. Yaxshi domda o'tiramiz-da biz. Katta hovli eshik olmoqchiman. Ilohim, mana ishchilarimiz bor, ularni farzandlariga to'ylar qilmoqchimiz. Shu orzumi maqsad niyatlarimizga yetkizsin deb niyat qildim. Imkon izlab, yer bilan tillashib mehnat qilayotgan Saida Abdullayeva kelgusida bug'doy, g'alla, qovun tarvuzlardan ham mo'l hosil olish uchun bahorning ilk kunlaridanoq harakatni boshlagan. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turajonov Zamon informatsion dasturi uchun.